いや、はい、ありがとうございます。どうも。さあ、ビズジョイムズ、あのお湯でいけん。ここはあのボックスとかで。あの、よしりぎんでボックスがボールがんばん。Assalomu alaykum aziz do'stlar. Mana hozir bugun Korakuen Hall degan bitta joyga boramiz. Bitta do'stim bilet beruvdi. Boks bo'yicha o'sha Tokiodagi arenalardan bittasiga boramiz. Birgalikda ko'ramiz sizlar. Qani qanday nima? Metro ham keldi mana. Xo'p, aziz do'stlar, bizlar hozir Tokyo Dome degan bitta katta yopiq stadionni oldida turibmiz. Bu eslatib o'taman sizlar, dunyo bo'yicha, jahon bo'yicha yopiq stadionlarning ichida eng kattasi nomer 1 ekan. Ko'chada hozir shunday yomg'ir yog'ayotibdi azizlar. Bunday qilsam, zontikda olsam sal qorong'i bo'lyapti, no yomg'ir tushyapti-da. Do'stimiz Charlie degan bir qoravoy do'stimizning hozir boks jangiga boryapmiz. Korakuen Hall degan joyda. Mana shu Tokyo Dome'ni oldidagi boshqa bitta nimaga boramiz. Mana sizlar ko'rishingiz mumkin Tokyo Dome chiroyligini. Oldida har xil attraksionlar bor. Mana bu katta zdaniyalar. Va bizga mana bu Korakuen Hall degan joy kerak mana. Korakuen Hall deb yozilgan. Mana kiramiz. Bismillah deb. 5階の後楽園ホールにご来場のお客様、こちらでお名前と電話番号を。はい。それとまなぶ。ビレットです。このビレットを オーカスで押し切れいけん。ismim bilan telefon nomerim yozishim kerak ekan. はい。ここ、5階。はい。5階、5階出してほしいけん。はい。Mana sizlar, bu yerda yozilgan Golden Child Boxing. Xo'p, Charlie degan do'stimiz, bu biletni narxi 10,000 yen turibdi. Bu 100 dollar degani. Shu biletni sovg'a qiluvdi. Endi kelmasak bo'lmaydi. Sovg'a qilgan teng bo'lim unaqa shans bepul. Keyin xafa bo'lasiz mumkin. Ajoyibmas. Hayrli tong. Hayrli tong. おはようございます。はいはい。お顔の位置合わせてください。はい、大丈夫ですね。大丈夫ですか。はい。はい、ありがとうございます。テンペラトゥラーズウルチャップ、コルガ、スピットラーズセップ、チャットギャルウッドハジストーズ、ビレットラーマービルドバンチョーラー。ありがとうございます。おっぱ。私、高木亜希と同じく松原信之、同じく杉山敏夫。28、はい、ありがとうございます。どうも。ビズジョイムズ、あのお湯でいけん。おっぱ、あのボックスとかで。あのよしりぎんでボックスがボールがんばん。B8, ya'ni B8 ga borishim kerak. Ana u mening joyim. Juda yaxin ekan. Mana sizlar juda yaqin o'tiribman. Bir-ikkita tanishlarni ham ko'rib qoldim. Buncha katta joy emas. Lekin suratlarni qarang, dahshat. Tepani qarang. Katta-katta promotionlar mana shu holda bokslarda o'tkazadi. Jamuncha ham katta emas, bundan ham kattasi bor. Bu bittasini umuman mazasi qochib qoldi azizlar. Hamma yog'i qon bo'lib ketdi. Necha bo'ldi, qo'y.
Karan hazır. Kisti zarula böyle yaptı. Yaksak git yaptı. Azlar mana bir yerde mana Charlie degan do'stim mana bu odam. Hozir mana shu keyingi urush mana shu Charlie ni urushi bo'ladi. Ko'ramiz qani do'stimiz bizni yuzimizni yorug' qiladi yo parot qiladi. Vaqtida buni ikkita belti bo'ladi qarang. Mana bu yerda mana ikkita belti bo'ladi buni. Ikkita kamari bo'ladi. Va bizi dostumuz qarang ana Charlie. Hozir chiqadi. Tayyorlanyapti. Hey Charlie. Hala bizi dostumuz Charlie chiqdi. Charlie davay. Parod qilma. Juda kuchli boksyor. Charlie. Mana azizlar ko'rib turganingizdek bizni do'stimiz yutqazdi. Hozir mana jangdan keyin chiqib ketyapmiz. Keyingi safar omadlar tilab qolamiz. Hamma sponsorlarga Yaponiyadan salom azizlar. Yaxshi qolinglar, omon bo'linglar. Keyingi videolarga uchrashguncha xayr azizlar. Rahmat e'tibor uchun. Kommentariyada o'z fikringizni albatta qoldirishingizni so'rayman. Bu men uchun juda muhim. Mana azizlar Korakuen'da bunaqa attraksionlar bor. Tokyo Dom attraksionlari. Bolalarni olib kelib uchirsa bo'ladi. Ko'ngilochar joy. Mana azizlar o'sha katta Tokyo Dom bu yerda har xil
Yakyu bo'ladi. Yakyu sporti. Yaponchasida yakyu, ya'ni beyzbol. Beyzbol sporti o'yinlari bo'lib turadi. Tokyo Dome Hotel bor ekan bu yerda. Mana har xil attraksionlar bolalar uchun. Mana chiroyli maslaklar o'ynayotibdi. Men kelsam, mana shu yerga kelib bemalol aylanib ketsangiz bo'ladi aslida.